Hissiyot olami. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z hadislarida duo ibodatdir deganlar. Allohning o'ziga qilingan duo javobsiz qolmaydi inshaalloh. Bu dunyoda beriladi, ajr yoziladi va insonni doimo ibodatda ushlab turadi. Shu bois bugun shu xususdagi satrlarni mutolaa qilamiz. Har nimani ayladim orzu, lekin menga hamroh bir tuyg'u, yoshligimdan tinglaganim shu oltin olma duo ol derlar. Oltin qo'ldan ketaru, ammo har kun senga hamrohdir duo, foydaliroq istasang savdo, oltin olma duo ol derlar. Bir kun kelar qiyomat qoyim, qutqaradi meni duoyim, tajribadan o'tganlar doim, oltin olma duo ol derlar. Qo'l ochganda bobom duoga, iltijo aylaydi samoga, tatar senga ikki dunyoga, oltin olma duo ol derlar. Bilki dunyo bizga qafasdir, o'tdi kuymas degani asli oltin uchun ta'rif emasdir, oltin olma duo ol derlar. Bil ey bolam, qilma so'ng attang, ahvoling bir kun bo'ladi tang, arsh ostida turmoq istasang, oltin olma duo ol derlar. So'zimiz so'ngida asr saodatga murojaat qilamiz. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu bir kuni Qubos ibn Ashyamdan, siz kattami yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallammi deb so'radilar. Qubos aytdilar, payg'ambar alayhisalom mendan kattalar, lekin men u kishidan oldin tug'ilganman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam fil yilida tug'ilganlar. Onam meni o'sha joyga, ya'ni Abrahaning qo'shini halokatga uchragan maydonga ko'tarib olib borgan va men u yerda Abobil qushlarining o'zgarib ketgan tezak va qoldiqlarini ko'rgan edim. Ushbu voqea Imom Tirmiziy tomonidan rivoyat qilingan. E'tibor bering, payg'ambar alayhissalomni sahobalar qanday hurmat qilishgan. Men uzotdan kattaman degan javobning o'rniga aytilayotgan jumlaga e'tibor bering. Rasululloh mendan kattalar, lekin men u kishidan oldin tug'ilganman. Insoniyatning yaralishi sababi ham sarvara olam Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hisoblanadilar. Biz u kishini yaxshi ko'ramiz va Allohdan umid qilamizki, qiyomat kuni payg'ambar alayhisalomning shafoatlari bizga ham nasib etadi. Keyingi dasturimizda ko'rishguncha Allohdan ofiyat so'raymiz, salomat bo'ling.